nyu yorkda xususiy pochta xizmatiga asos solgan vatandoshlar rak saraton kasalligiga qarshi kurash amerika universitetlaridamiz tafsilotlar dasturimiz davomida siz amerika ovozli televideniyasini tomosha qilyapsiz muhojir odamga tanish bir holat uyga vatanga sovg'a salom jo'natib vaqtida yetib borganini eshitsangiz juda xursand bo'lasiz kimdir yaqinlaridan yuborsa boshqalar pochta xizmatini tanlaydi hamkasbim nasiba tohir nyu yorkda o'zbekistonlik muhojirlar ochgan mana shunday pochta xizmatlari haqida hikoya qiladi nyu yorkning Brooklyn tumanida o'zbekistonlik muhojirlarning qadami uzilmaydigan idora bor muomala pochtachi vatandosh qiz yigitlar ishlaydi bu yerda ikki ming o'n birinchi yildan beri o'zbekistonga toshkentga shu pochtalarimizni uydagilarga sovg'a mana shunaqa narsalar yuborib turamiz bayram paytlarida yangi yil paytlarida odamlar mijozlar ko'payib ketgani hisobidan ozgina ushlanib qolishi mumkin boshqa ish ko'pligini hisobidan lekin shuncha yil ichida birga ishlayotgan bo'lsa unaqa deyarli unaqaja qattiq unaqa zr bo'lmagan раньше была отправлять даже килограмм besh yildan beri shu kompaniya xizmatidan foydalanamiz посылка vaqtida yetib boradi oldinlari bir kilogramgina yukni ham qanday jo'natish haqida bosh qotirar edik ikki ming sakkizinchi yilda ish boshlagan atlantik eksport kompaniyasini o'zbekistonlik ruben minasan boshqaradiсоедиештаты qo'shma shtatlarga kelib vatandagi yaqinlarga пoсылкa yuborish masalasida qiynaldik u paytlarda bu sohada ishlovchi bir ikki kompaniya bor edi lekin ularning narxi qimmat posылka manzilga juda uzoq payt hatto uch oygacha borar mahsulot aniq yetkazilishiga kafolat yo'q edi shu bois ruben va do'sti nyu yorkda o'zining kichik transport pochta xizmatini yo'lga qo'ydi kichik biznes sifatida ro'yxatdan o'tishdi avvaliga oz ozdan mahsulot jo'natishdi vaqt o'tgani sari xizmatlar ko'lami ham oshdi xo'sh odamlar ko'pincha nimalarni jo'natadi в основном это товары народного потребления одежды обувь ko'pincha kiyim bosh poyabzal shirinlik o'quv qurollari va hatto isitgich ham yuborishgan hollar bo'lgan mahsulot yuborayotganda odamlar qanday xatolarga yo'l qo'yadi

chet davlatda yurgan o'zbekistonlik bizning ofisimizga kelib ona tilda gaplasha olsa baribir bahri bahridili ochiladi потом проще найти общий язык с клиентом atlantik eksport pochtani eltishda bir necha aviakompaniya asosan o'zbekiston havo yo'llari bilan ishlaydi muammosiz ish bormi yo'q albatta ayniqsa kilolab yukni bir davlatdan ikkinchi davlatga yetkazishdek mas'uliyatli yumushda очень важно соблюдать, особенно сегодня, меры предосторожности в плане авиационной безопасности. bugun aviatsiya xavfsizlik qoidalariga amal qilish nihoyatda muhim xodimlarimiz ham amerika ham o'zbekistonda qabul qilinayotgan yangi choralardan muntazam xabardor ular doim mashqdan o'tib boradi bundan tashqari bugun pochta sohasida band bizga o'xshash besh yetti kompaniya bor ular bizning raqiblarimiz yaxshi ishlashyapti oramizda qandaydir farqlar bor albatta kimdir ustunroq kimdadir narxlar arzonroq raqobat kuchli ekan xo'sh atlantik eksport yetishib yurish uchun nimalar qilyapti мыпервого декабря вот такой конверт yaqindan beri kompaniyamiz mana bunday oddiy konvert g'ilofga sig'adigan hujjatlarni o'zbekistonga barcha viloyatlarga bepul yetkaza boshladi bu ham klientlarni jalb qilish uchun qilingan bir ish nima uchun boshqa shaharlarda masalan poytaxt vashingtonda bo'limingiz yo'q deb so'raymiz мы изначально планировали открывать различные небольшие faqat nyu yorkda idoramiz bor avvaliga o'zbekistonlik muhojirlar ko'p har bir shtatda ofis ochish niyatimiz bor edi lekin keyin o'ylab qarasak mijoz mahsulot jo'natish uchun albatta ofisimizga kelishi shart emas kliyent oddiy pochta orqali nyu yorkdagi idoramizga mahsulotini yuboradi internet yoki telefon orqali biz bilan gaplashib deklaratsiyani to'ldiradi va biz bu yerdan o'zbekistonga yeltib beramizрые могут нам отправить посылку по почhте до new